Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Turkiya Super Ligasi 17-chi turida O'zbekiston terma jamoasi yarim himoyachisi Otabek Shukurov to'p surayotgan Fotih Qoragiyumruk safarda Kayseri Spor jamoasiga qarshi maydonga tushdi. Hamda 4-2 hisobida g'alaba qozondi. Hamyurtimiz uchrashuvning 47-chi daqiqasida raqib darvozasini ishg'ol qilib jamoasining 3-chi goliga mualliflik qildi. Shuningdek, bu gol Otabek uchun Turkiyadagi debyut gol bo'ldi. Ayni paytda Fotih Qoragiyumruk 19 ochko bilan Turkiya Super Ligasining 10-chi o'rinida bormoqda. O'tgan mavsum Super Ligadagi o'rnini saqlab qolgan jamoa parchalanib ketdi. Bizga ma'lum bo'lishicha, Surxon jamoasining 90% futbolchisi Termiz klubidan ketgan. Jumladan, Tohir Shamsiddinov, Javohir Sohibov, Islom Toshpolatov, Jahongir Ahmadov, Abdulaziz Yusupov kabi tajribali o'yinchilar kelayotgan mavsum o'zlariga yangi jamoa qidirishiga to'g'ri keladi. Ketganlar o'rnini esa hali Super Ligada debyut qilishga ham ulgurmagan yoshlar egallashi kutilmoqda. Jamoani esa Sergey Tokov boshqarib boradi. O'tgan mavsumda Mash'al jamoasi sharafini himoya qilgan 13 futbolchi muborakliklar safini tark etdi. Bular Ravshanbek Yagudin, Dostonbek Toxtaboyev, Samandar Shukrullayev, Najmiddin Normurodov, Shahzod Shaymanov, Muhammad Yo'ldoshev, Sirojiddin Rahmatullayev, Nikita Pavlenko, Ojo Mozes, Sirojiddin Allayev, Sobit Sindarov, Mikola Agapov, Sergey Molochka. Bu haqida klub matbuot xizmati xabar qildi. Sog'diyona bilan xayrlashgan tajribali himoyachi olmaliqliklar safiga qo'shilgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Vitaliy Denisov faoliyatini olmaliqning AGMK klubida davom ettiradi. 35 yoshli futbolchi Sog'diyona libosida 17 uchrashuvda maydonga tushib, 3ta golli uzatmani amalga oshirdi. Rasman Javohir Siddiqov faoliyatini Nasaf jamoasida davom ettiradi. Qo'qon 1912 klubi yarim himoyachisi Javohir Siddiqov navbatdagi mavsumni Qarshining Nasaf jamoasida o'tkazadigan bo'ldi. Bu haqida Qo'qon jamoasi matbuot xizmati xabar berdi. Transfer borasida har ikki klub rahbarlari o'zaro kelishuvga erishdi. Qayd etilishicha, Javohirga Super Liganing ko'plab jamoalardan takliflar bo'lgan. Biroq futbolchi o'z darajasini ushlab turish hamda Osiyo Chempionlar Ligasi musobaqasida ishtirok etish maqsadida qarshiliklar variantini tanlagan. Shuningdek, Javohir Siddiqovning transferi bo'yicha barcha huquqlar Qo'qon 1912 jamoasida saqlanib qolishi ta'kidlangan. Amaldagi chempion Paxtakor ham rasman ikkita transferni e'lon qildi. Bu haqida klub matbuot xizmati xabar berdi. Nasafni tark etgan himoyachi Dilshod Sayitov Paxtakor bilan 3 yillik shartnoma imzolagan bo'lsa, o'tgan mavsum AGMK sharafini himoya qilgan gruziyalik yarim himoyachi Georgiy Papava klub bilan 2 yillik bitimga imzo chekdi. Ma'lumot uchun, faoliyati davomida Georgiy Papava AGMK'dan tashqari Gruziyaning Dinamo Tbilisi va Dila, Kiprning Nea Salamis klublarida faoliyat yuritgan. Papava yuqori ligalarda 242 o'yinda maydonga tushib, 7 gol muallifiga aylangan. Yevrokuboklarda 19 uchrashuvda bitta to'p kiritgan. Dinamo Tbilisi bilan jamoa sardori sifatida 4 karra Gruziya chempioni bo'lgan. Yangi mavsumda Pro Ligada ishtirok etadigan Lokomotiv o'z tarkibiga yana bir legionerni qo'shib oldi. Temiryo'lchilar xorvatiyalik 26 yoshli hujumchi Shime Jujul bilan bitim tuzdi. O'tgan mavsum Singapur chempionati vakili Geylan klubi tarkibida 29 o'yinda 19 gol va 7 assist qayd etgan futbolchi yangi mavsumda Toshkent klubi tarkibida harakat qiladi. Qayd etish kerakki, Shime faoliyati davomida 153 o'yinda maydonga tushib, 58 gol urgan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha, salomat bo'ling.